Ko'pchilik mana shifonni juda ham yaxshi ko'radi. Biza shuning uchun sizlar uchun, ko'pchilik buyurtma bergani uchun zo'r zo'r printlarini olib kelib qo'ydik sizlarga. Ko'ringlar va baho beringlar. Ko'pchilik bizdan shifonni jarjet versiyasini so'rayotgandi. Mana sizlarga eng zo'rlarini terib-terib olib kelib qo'ydik. Bular hammasi juda ham priyatniy, havo o'tkazadigan, как krepga o'xshagan jarjet shifon deyiladi. Mana ko'ringlar, juda ham mayin, yengil. Bu shifonlarni ko'rmasanglar bo'lmaydi. Mana pol prozrachniy bo'ladi. Mana bularga mana bunaqa pugvitsalar qo'ysanglar, agar kiyimlar prям ochiladi. Qaranglar, anaqa juda ham нежный. Bunaqa xohlasanglar bejevый qo'yinglar, xohlasanglar bunaqa perskiy qo'yinglar. Qaranglar, qanaqa chiroyli turadi. Bu shifonlar bilasizlar, har doim trend, baribir zo'r narsa, mana tushungan tushunadi. Ranglariga bittalar ahamiyat beringlar. Men bitta-bitta ko'rsatib o'tib ketaman sizlarga. Bitta qo'yasizlar, bitta plitsirovka qilasizlar, xohlasanglar bo'ldi, уже kiyim juda boshqa effektda ko'rinadi. Qaranglar, qanaqa pugvitsalar, qanaqa detallar, hammasi sizlar uchun. Juda ham zo'r ranglar. Har bittasiga bizda bunaqa furnituralari bor. Shularni hammasini qo'ysanglar bo'ladi. Mana qisqacha ko'rsatib turaman. Ko'ringlar mana. Qaranglar, qanaqa chiroyli turibdi mana pugvitsa ham. Xohlasanglar bunaqa розовый versiyalar, mana bayiga mos desanglar зеленый versiyalar, hammasini qo'ysa bo'ladi. Qaranglar, qanaqa chiroyli. Bularga ham xuddi shunaqa zo'r-zo'r pugvitsalarimiz yetarli. Bemalol bulardan chiroyli naryad qilsa bo'ladi. Buni qora fonligi ham bor mana. Qora foniga juda ham bizada ko'p tugmachalar. Ko'ringlar, qanaqa chiroyli va juda ham yengil. И buni bunaqa rozoviyligi ham bor. Bu ham chiroyli narsa. Qaranglar, qanaqa turib beradi pugvitsalar. Juda ham zo'r. Mana ko'ringlar, mana bu rangi ham вообще chiroyli narsa. Mana shu ikkalasini ham juda ham o'zimga yoqdi, ko'ringlar. Пока что bulardan bor, yangi narsalar, ulgurib bemalol olib olsanglar bo'ladi. Bunaqa вечерний bo'lish uchun bunaqa pugvitsalar qo'ysanglar, qanaqa вообще chiroyli turibdi. Mana shu pugvitsa ham o'zimga ham yoqdi. Gullarga moslab, pugvitsa ham juda ham chiroyli. Kelinglar, ko'ringlar, baho beringlar. Har bittasi o'ziga xos, o'zini yo'nalishiga ega. Sizlar uchun eng zo'rlarini olib kelib qo'yganmiz. Terib-terib biz bilan tumachani ham, shifonlarni ham ulgurib olib qolinglar. Mishrax tkanida barchalarni kutamiz.